Қадырлы тамашабинлар, ассаламу алейкум. BBC Өзбек хизматының навбаттагы мерос дастурыга хуш келипсиз. BBC Өзбек хизматы якында бир махсус лойиханы амалга ашырды. Ушбу лойиха Марказий Осиёдагы бир-бириге кошны давлатлар, яъни Афғонистон, Өзбекистон, Қозоғистон, Туркманистон, Тожикистон ва Қырғызистонның бир-бирлари билан алоқалары. Chegara osha savdo miqyosi. Qaysi sohalarda hamkorlik rivojlanmoqda va qaysi sohalarda hanuz muammoli qolayotgani masalalariga e'tibor qaratadi. Ushbu loyiha mualliflaridan biri hamkasbim Rustam Qobil va hozir men bilan studiyada. Rustam, avvalambor men shuni so'ramoqchi edimki, Markaziy Osiyo davlatlari hamisha bir-birlari bilan hamkorlik qilib kelishgan, istashadimi yo'qmi, jo'g'rofiy nuqtai nazardan bu ular uchun qandaydir ma'noda majburiy bir narsadek. Lekin nima uchun O'zbek xizmati aynan hozirda ana shu masalaga e'tibor qaratdi? Demak, Shuro ittifoqi qulagandan keyin Markaziy Osiyo davlatlari bir mamlakatda bo'lishgan, ammo ular bir-biridan uzoqlashish davrini boshdan kechirishdi. O'tgan chorak asr davomida bular aytganingizdek bir-biriga juda bog'liq edi, lekin bular uzilish paydo bo'ldi. Masalan, deylik, yagona barqa energiya tizimi bor edi. Bu uzildi. Mamlakatlar o'rtasida suv ta'minoti borasida, energiya, gaz, barq ta'minoti borasida kelishmovchiliklar paydo bo'ldi va tobora ular bir-biridan uzoqlasha boshladilar. Masalan, O'zbekiston va Turkmaniston Rossiyaga u qadar ham do'stona davlat emas edi Islom Karimov davrida, lekin Tojikiston va Qirg'iziston masalan ko'proq Rossiya bilan yaqin bo'lgan mamlakatlar sanalardi. Ya'ni bu umumiy ma'noda bu mamlakatlarning siyosiy nuqtai nazardan ham uzoqlashishlarini ko'rsatayotgandi, iqtisodiy uzilishlar paydo bo'layotgandi. Ammo O'zbekistonda Jumhur rais Shavkat Mirziyoyev qudratga kelishi bilan birinchi ishlardan biri bu qo'shnilar, hamsoyalar bilan ahvolni, munosabatlarni yaxshilaymiz degan bir shior bo'ldi desa bo'ladi va bu yo'lda jadal harakatlar boshlandi. Ya'ni masalan Tojikiston bilan o'rtada viza tizimi bor edi. O'zbekiston o'rtasida viza tizimi bekor qilindi. Tayyoralar ucha boshladi, havo parvozlari yo'lga qo'yildi. Qirg'iziston va O'zbekiston o'rtasida, demak, har doim tanglik bo'lgan, chegara osha, demak, turli voqealar sodir bo'lgan, suv masalalarida kelishmovchiliklar bo'lgan. Bular hal bo'la boshladi. Afg'oniston shuro davlatlari tarkibida bo'lmagan, lekin mintaqaning qo'shnisi, hamsoyasi va O'zbekiston uchun bu geostrategik jihatidan yo'l logistik nuqtai nazardan juda muhim mamlakat sifatida ko'rilardi. Kechirasiz, mana shu Afg'oniston masalasiga alohida keyin to'xtalib o'tamiz, lekin bu masalaga ko'chishdan avval siz hozir aytib o'tdingizki, mana shu mamlakatlarning o'zaro aloqalari va ba'zi muammoli sohalari hal qilinni boshladi. Agar Islom Karimov davri bilan solishtiradigan bo'lsak, hozirgi aloqalar ne qadar ilgari siljigan deb ayta olamiz? Bilasizmi, ochig'ini aytganda yer bilan osmoncha farq qiladi deyish mumkin. Chunki marhum Islom Karimov davrida o'zim Qirg'izistonga, Tojikistonga borganman, Qozog'iston borganman. Sizga qanday munosabat qilishlarini ko'rganman, o'zbekistonlikman desangiz. Chunki u paytda aloqalar haqiqatda yomon edi. Chegaralar deyarli yopiq edi. Odamlar noqonuniy borib kelishga intilishardi. Juda ko'plab, minglab odamlar o'ta olishmasdi chegaradan. Va viza tizimlari joriy qilingandi. Bu masalan oilalar bir-biridan ajralib qolib, qarindoshlar bir-birini ko'ra olmay qolgan vaziyat ham bo'lgan. Xuddi shunday vaziyatlar bo'lgandi. Odamlar, demak, yillar, biz bilasizmi, 20 yillar haqida gapiryapmiz. Demak, O'zbekistonda Farg'ona viloyatida bir qirg'izistonlik ayol bilan suhbatlashdik. Demak, qirg'izistonlik O'zbekistonga kelin bo'lib tushgan 25 yilcha avval va 20 yil davomida uyiga bora olmagan. Aza bor, kimdir qazo qiladi, to'y bor, yaxshi kun bor, yomon kun bor, borib kela olmaganman dedi. Hazillashib aytadi, shu dedi, qohida o'ylardim, nima uchun ham O'zbekistonga kelin bo'lib tushdim, Qirg'izistonda kimgadir turmushga chiqavermaymanmi deb o'ylardim dedi. Mana hozir, demak, Mirziyoyev qudratga kelishi bilan O'zbekiston fuqaroligi berilgan, O'zbekiston vatandoshi. Demak, hozir shunchalik tez-tez boramanki, uydakilarim, nega buncha tez-tez borasan deb aytishadi. Ha, endi 20 yil bormaganimni chiqarishim kerak-ku deb rosa qatnayman. O'zi aslida 1 soatlik yo'l uyim. Lekin 20 yil borolmaganman dedi. Bilasizmi, hozir endi yaxshi yakun topayotganini ko'rish mumkin, lekin yuzlab, minglab ayollar mana shunday qiyin ahvolda qolishgan O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston o'rtasida xususan. Va yuzlab ayollarni, demak, hattoki bir necha yillik turmushi bor, bolalari bor, fuqarolik bermagan, yashash huquqi bermagan, chiqarib yuborgan holatlar bor. Oilalar haqiqatdan ajratilgan holatlar bor. Ya'ni insoniy nuqtai nazardan juda qiynalishgandi va
iqtisodiy jihatdan, chunki bu mamlakatlar baribir bir shuro ittifoqida bo'lishgan, juda ko'p tomondan bog'liq edi. O'z holicha, demak, o'zi hech qaysi dunyoda hech bir davlat o'z holicha rivojlanishi qiyin. Bu bog'liqliklar uzilishi barobarida ham mamlakatlarning iqtisodlariga ta'sir qila boshladi va aholining turmush sharoitiga ta'sir qila boshladi. Deylik, masalan, suv masalasi. Suvlar shu daryolar shunaqa oqadiki, Qirg'izistondan chiqib O'zbekistonga kiradi. Keyin O'zbekistondan chiqib Tojikistonga kiradi. Tojikistondan chiqib O'zbekistonga yana qaytib kiradi. Keyin Qozog'istonga boradi. Xuddi mana shunday belgilangan yoki Amudaryo bir Afg'oniston, bir Tojikiston, bir O'zbekiston, bir Turkmaniston, bir O'zbekiston. Mana shunaqa o'tadi. Demak, bu suvlardan o'zaro foydalanish, chegara bordi keldilarni yo'lga qo'yish, qanaqadir shunday qishloqlarga borganmanki, ko'cha o'rtasida sizda bu yoq O'zbekiston, bu yoq Qirg'iziston. Anaqa chegarachilar yurishadi-da. Akasi O'zbekiston fuqarosi bo'lib qolgan, ukasi Qirg'iziston fuqarosi. Masalan, marhum Karimov davrida borganimda bir-biriga qarab naqa so'rashardi-da, gaplashardi-da, o'tisha olmasdi. Hozir endi ochilgan deyishadi. Yangi chegara maskanlari ochilyapti. Bordi keldi juda oson. Masalan, hozir O'zbekiston va Qirg'iziston o'rtasida chegaradan o'tish uchun hatto pasport kerak emas. Demak, ichki pasport, ichki bir ID card deyishadi. ID card bilan bemalol borib kelishyapti odamlar. Hech kim sizga muhr urmaydi. Qo'yasiz, ko'rsatasiz, o'tayapsiz. Demak, insoniy nuqtai nazardan aytishimiz mumkinki, aloqalar anchayin o'zgargan va ilgari siljigan. Lekin mana siz suv taqsimoti masalalarini tilga oldingiz. Aynan Afg'oniston mana shu suv taqsimoti masalasi borasidan yaqindagini dolzarb masalaga aylandi. Mintaqa davlatlari u yerdagi qurilayotgan kanallar yuzasidan xavotir bildirishdi. Lavhalaringizning bittasi asosiysi desek ham bo'ladi. Mana shu Afg'oniston bilan chegaradosh davlatlar va bu bilan bog'liq mavzularga bag'ishlangan. Ana shu lavhada asosiy e'tiborni nimalarga qaratdinglar yoki sizlarning mana shu jurnalistik tadqiqotlaringizning asosiy topildiqlari nimalardan iborat edi? Bilasizmi, Afg'oniston haqida gapirganda bu kutilmagan voqea bo'ldi, Afg'onistonga O'zbekistonning ochilishi. Demak, Talibondan avvalgi hukumatlar davrida ham O'zbekiston munosabatlarini yaxshilay boshlagan edi. Chunki Afg'oniston har doim muammo sifatida ko'rilgan, xususan sobiq shuro davlatlarida va qo'rquv bor edi. Mirziyoyev kelishi bilan mana shu narsani, demak, chilparchin qilishgan tildi va O'zbekiston vakillari Afg'oniston muammo emas, imkoniyatlar mamlakati biza uchun degan fikrni olg'a sura boshladilar. Buning ortida haqiqatlar yo'q emas, chunki O'zbekiston bugun O'zbekiston va butun shuro markaziy Osiyosi Avropaga chiqish uchun, tashqi dunyoga chiqish uchun Rossiyaga bog'liq. Rossiya yo'llaridan o'tishlari kerak. Lekin Rossiyaga qaram desa ham bo'ladi. Lekin Afg'oniston bizga yangi yo'l beradi. Afg'oniston orqali biz Pokistonga o'tamiz, yoqda Hindistonga chiqishimiz mumkin, ochiq dengizlarga chiqamiz degan bir umid paydo bo'ldi. Bu, demak, yo'lda yangi motor yo'llari qurish boshlangan, temir yo'llari qurish rejalari katta, demak, mana gaz quvurlari o'tkazish masalalari, demak, hal bo'lyapti. Ya'ni Markaziy Osiyo Afg'onistonni imkoniyat sifatida ko'rmoqda. Ya'ni lekin bu iqtisodiy imkoniyatlar asosan, to'g'rimi? Shu bilan birga Afg'oniston mintaqaning hanuz eng beqaror davlatlaridan biri bo'lib qolyapti. Ana shu asosda, demak, xavotirlar hanuz armagan, to'g'rimi? Afg'onistondan qaysidir ma'noda beqarorlik mintaqaning boshqa davlatlariga ham sizib kirishi borasida. Bu borada muvozanatni qanday saqlashyapti mamlakatlar? Yes, Markaziy Osiyo mamlakatlari, xususan hozir asosan O'zbekiston va so'nggi paytlarda Qozog'iston ham Afg'onistonga qiziqish bildiryapti. Demak, turli munosabatlarni yaxshilashga intilishyapti. Bu ko'zga ko'rinadi. Ochiqdan ochiq shuro Markaziy Osiyosida va umuman sobiq shuro davlatlarida, demak, hukumat siyosatiga qarshi odatda ko'p gapirib chiqishmaydi. Shu jihatdan olganda, demak, rasmiylar bu mamlakatlarda yo'q, muammo bo'lmaydi. Biz Afg'oniston bilan munosabatlarni yo'lga qo'yamiz. Talibon tinchlikni ta'minlashga harakat qilishi mumkin degan bir qarash bordik tuyuladi. Lekin oddiy mardum bilan gaplashganingizda xavotirlar yo'q emas, xavotirlar bor. Oddiy mardum hali Afg'oniston butkul tinchimadi. Hamon, demak, u yerda turli guruhlar bor, hujumlar uyushtirilyapti onda-sonda bo'lsa-da. Demak, juda qashshoqlik girdobida qolyapti, demak, g'arb jazo choralari ostida. Qanaqa qilib munosabatlarni yaxshilar ekan biz? Bu yo'llarimiz xavfsiz bo'larmikin, amniyati ta'min bo'larmikin degan qo'rquvlar bor. Va keyin Markaziy Osiyo baribir ancha nisbatan kambag'al, ishsizlik yuqori mintaqa va Afg'onistondan ham odamlar kela boshlashsa,
bizda ahvol qanaqa bo'ladi degan bir qo'rquv ham bor. Endi bu qo'rquvlarning qaysi birida qandaydir asos bo'lishi ham mumkin, asossiz bo'lishi ham mumkin. Demak, O'zbekiston hozir shu darajada ochilyaptiki, hattoki Afg'oniston bilan O'zbekiston chegarasida, demak, erkin savdo hududlari barpo etilyapti va bu O'zbekiston ichida Afg'oniston fuqarolari viza olmasdan kelib, bir necha kun davomida u yerda bo'lishlari mumkin. Biz borib ko'rdik qurilayotganini. Demak, u yer faqat savdo sotiq emas, u yerda demak, mehmonxonalar bor, yangi restoranlar, ovqatlanadigan joylar, demak, kasalxonalar barpo etilyapti. Kelib davolanishlari mumkin, savdo qilishlari mumkin, dam olishlari mumkin. Bir necha kun davomida vizasiz. Faqat mana shu hududda, kattagina hudud. Keyin yana Afg'onistonga qaytib ketish imkoniyati paydo bo'ladi. Ya'ni mana shunaqa hududlar barpo etilyapti. Ya'ni bu rostdan kutilmagan voqelik edi. Masalan, demak, umumiy chegaraning borligi qaysidir ma'noda afzalliklar yaratadi. To'g'rimi? Mamlakat ne qadar beqaror bo'lishidan qat'iy nazar, O'zbekiston masalan mintaqada hamma Markaziy Osiyo davlatlari bilan chegaraga ega yagona davlat. Bu demak qaysidir ma'noda ham iqtisodiy va ham geosiyosiy qandaydir afzalliklarni yaratadi. Afg'oniston urushlardan charchagan, bugun Taliban nazoratidagi yakkalangan mamlakat. Lekin O'zbekiston Taliban Afg'onistoniga ham peshvoz chiqmoqda va ochilmoqda. Markazning yirikligiga qaraganda O'zbekistonning unga tikayotgan umidlari ham ulkandek. Xavfsizlik va qashshoqlik muammolari iskanjasida qolayotgan qo'shnisini O'zbekiston imkoniyat sifatida ko'rmoqda. U yerdan o'ziga yo'l ochmoqda. Bu temir yo'l ikki katta mintaqani, ya'ni Markaziy Osiyo bilan Janubiy Osiyoni bog'lovchi bir ko'prik bo'lib qoladi. O'zbekiston afg'onlarni qanchalik o'ziga tortadi? Men masalan boshqa ishga masalan boshlayim, shu O'zbekistonga boshlayman. Boshqa mamlakatga bormayman. Afg'oniston bilan yaqin aloqalar O'zbekiston uchun nega muhim? Ertalabdan Termiz yaqinidagi yuk markazida ish qizg'in. Bugun Janubiy Osiyodan kelgan guruch tushirilmoqda. Bu mahsulot Afg'oniston orqali keltirilgan. Termiz Cargo Center, ya'ni Termiz yuk markazi O'zbekiston o'z chegara hududlarida qurgan bu kabi eng yirik maskandir. Bugun bu yerdan Afg'onistonga xalqaro insonparvarlik yordamlari, qishloq xo'jaligi mahsulotlari, sanoat mollari jo'natiladi va Afg'onistondan ham qator tovarlar keltiriladi. Lekin markazning yirikligiga qaraganda O'zbekistonning unga tikayotgan umidlari ham ulkandek. Janubiy Osiyodan aksar dehqonchilik mollari, ya'ni oziq-ovqatlar keltiriladi. Mana bu Pokiston kartoshkasi kabi. Ayni paytda bu O'zbekistondagi oziq-ovqat to'kinligi va narxlariga qanday ta'sir etmoqda? Ushbu savolga Termiz bozorlarida javob topish mumkin. Bu mahsulotlaringizni birortasi xorijdan kelganmi? Qaysi biri xorijdan kelgan, agar bo'lsa? Kelgan, shu kartoshkamiz Pokistondan kelgan. Mana shu kartoshkamiz Pokistondan keladi. Qizil, sariq. Oktyabr oyidan beri keladi Pokistondan. Oktyabr oyidan to maygacha sotiladi bu kartoshka. Bo'ldi, keyin o'zimizdan chiqadigan kartoshkalar. Qish paytida mana bilamiz kartoshkalarning narxi ko'tarilib ketadi. Qanaqadir ta'sir ko'rsatadimi Pokistondan kartoshka kelishi narxlarga? Ko'rsatadi. Qimmatroq kirib keladi birinchidan. O'zimiz Samarqand kartoshkasi tushib ketadi narxi. Bu qimmatroq kirib keladi. Narx shu ta'sir shundan bo'ladi. Afg'oniston bilan savdo va bordi-keldini faqat bozorda ko'rmaysiz. Aynan Afg'oniston bilan munosabatlarni chegaradagi Termiz kabi his qiladigan boshqa shahar yo'q bo'lsa kerak. Afg'on ishbilarmonlari nafaqat savdo sotiq, balki qurilish ishlariga ham sarmoya kiritmoqdalar. Mana bu mahobatli turar joy va savdo inshootini ham Mozori Shariflik Afg'on ishbilarmoni tiklamoqda. 2018-yil viloyat hokimiyati bilan shartnoma qildik. Birinchi loyihamiz $3 million xorijiy investitsiya kiritildik. 7 etaj turar joy va savdo maishiy xizmat magazinlar qurdik va 2021-da tugatdik, topshirdik. Ikkinchi loyihamiz $5 million edi. Biz sarmoya o'zimizniki, chetidan kiritamiz. Kredit narsa olmaymiz. Bitta dom qurdik, 12 etaj dom qurdik. Turar joy va bir dona biznes center ochdik. Odamlarga, odamlar bilan yo через bank yo naqd bir kelishamiz. Odamlar uy joy olyapti, do'kon magazin olyapti. Hozirgi loyihamiz 9 etaj domdir.
حال تغامگان کرلش. دی خدا خواهد است. اویم بیل آخر گذاشت. تغیت آموز یه نصب پلان‌لرمز بار، رجلرمز بار. کینگ مخشی ماست. خوب چیلیک سوری دیگه نم اوچون ازبکستان دان لدید. ازبکستان بر تدبیر کاره چون این خلای این یکش کی جایی نتان لیده کی ولا قانون بوده. تدبیر کارگاه بر شرایط یارات است. خدا گوش شکر بیز 2008 ده کردیک ترکیه هم کردیک ازبکستان هم کردیک. بیزیم تانگان سبب ازبکستان ده تدبیر کار چون جدام خلای شرایط لر ریاترگان پریزیدن خورمادی پریزیدن تماندن تابشیرگو بار بیروگو بار که تدبیر کار قواد لینگ وش او چون بیرده بیز منو تان لدیک ترکیه ده هم بیزنس میز بار. لکن اون چه ماست؟ کیلیم بزنس ها بیت دایی کیتا دام بار، اون تو گاتیک فقط شهر ده آذر وایلارمز افغانستان ده، ولار کیلا ده، بیز کیتا مز چیگر ده مسول پریبلم یو خورمات کلا ده بزگه تدبیر کار صفات دکورا ده شو چون یقین بگانی چون قرنداشلارمز افغانستان ده بار بر ماما بوسا بارو کیتا مز شو چون این کلای بزگه افغان تدبیر کارلرگه آذر چه شو ازبکستان چیگر مزدن خدا کا شکر ایچ کنکا ماما یو اوتا مز بارا مز کیلا مز پایز اوتادا پایز هر کن بارادا کنده هن کامو 200 کتا ماشین در یکا بارا یکا کلا دا مثال بغدای در یاغ در لوبیا اوتا ماندن هم کارتوش که مندلین بشن نرسه در آوان تدبیر کلار کب بزنس کلا دا همه بزنس دن راضی در بز اولار بلان قبل شامز لیکن آخر شو بریل بولد که ویزالار تاقتادگان ولار کب قزق یابده ویزا آتش که کتی یابده ویزالار آتشلسن کلسن بیرده بزنس قلمک چی کب بزدن سوری ده کلامز ازبکستان ترمزگه فرما آچامز دیگانلار بار خدا خالص این سیکن سیکن یخش باب کتی یابده Президент Мирзиёевнинг қўшнилар билан алоқаларни яхшилаш режаларида Афғонистон муҳим ўрин тутади. Хуллас, Тошкентнинг муаммоли қўшниси тез орада имкониятлар мамлакатига айлана бошлади. Ўзбекистон ва Афғонистон чегараси қисқа, аммо стратегик жиҳатдан жуда муҳим. Термиз эса Жанубий Осиёни Ўзбекистон орқали Евро-Осиё билан боғлайдиган муҳим нуқтада жойлашган. Мазор Шариф Қобул پیشاور تیمر یولن قرلش مسئله است. منشو تیمر یول افغانستان چون منطقه چون جده کت اهمیت که ایه. چونکه سیز بو تیمر یول اکی کت منطقه نه یعنی مرکزی آسیا بلن جنوبی آسیا نه باولاو چه بر کپریک بولب قلده. باشقه چه قلبیت کنده زمینلی کپریک بولب قلده افغانستان. ikki mintaqani o'rtasida. Bu yerdan bir necha yuz qadam narida Xayraton ko'prigi, keyin Afg'oniston boshlanadi. Sovet davrida bu ko'prik asosan harbiylar va tanklar o'tgani bilan yodda qolgan. Bugun ahvol o'zgarmoqda. Amudaryoning ikki tomonidagi odamlar hozir o'zaro savdo-sotiq, bordi-keldi qilishyapti. Lekin hali bu ko'prikning ahamiyatini oshirish rejalari bor. Chegara oldida bugun ulkan erkin savdo majmuasi tiklanmoqda. Majmua hali to'liq bitmagan, lekin bu yerdagi binolar va qurilishga qarab uning qanday bo'lishini tasavvur etish mumkin. Bu ham O'zbekiston, ham Afg'oniston uchun butkul yangicha chegara erkin savdo majmuasidir. Termiz xalqaro savdo markazi shundoqqina Afg'oniston bilan chegarada joylashgan. Ushbu majmua to'liq ishga tushgach Afg'onistonliklar va boshqa xorijliklar bu yerga bir necha kunga vizasiz kelib, nafaqat savdo-sotiq bilan shug'ullanishlari, balki madaniy hordiq chiqarib, dam olib, davolanib ketishlari mumkinligi aytilmoqda. Ortimda qad rostlagan bino maxsus shifoxona. To'g'rimda esa mehmonxona qurilgan. Aytishlaricha, yaqin kelajakda talabga qarab bu yerda yangidan yangi inshootlar qurilishi, turli xizmatlar yo'lga qo'yilishi mumkin. Afg'oniston hamon notinch, iqtisodi abgor va Taliban hukumati tan olinmagan. Ammo O'zbekiston qo'shnisiga nega bunchalik katta umid va sarmoya tikmoqda? Afg'oniston birinchidan juda katta bozor. Yaxshi bozor. O'zbek sanoat mahsulotlari uchun, mashinasozlik mahsulotlari uchun, chuqur qayta ishlangan mahsulotlar uchun katta bozor. Ikkinchidan, o'sha okeanga chiqadigan yo'l va O'zbekistonda bitta haligi sanoat eng zo'r rivojlangan deb hisoblayman, bu qurilish sanoati va O'zbekiston logistika bo'yicha eng qulay joy.
logistika bo'yicha Afg'onistonni ya Rossiyadan olib kelinadigan tovarlar, o'sha haligi yog'och, boshqa narsalar. Bu bizning bozorimiz, ular uchun esa katta haligi energiya manbai. Va yana bizning quruvchilarimizsiz Afg'onistonni qayta qurib bo'lmaydi. Unda Eronni olib kelish kerak yoki Xitoyni. Endi Xitoy, Eron va O'zbekistonni orasida tanlash kerak bo'lsa, afg'onlar O'zbekistonni tanlaydi. Ammo Afg'oniston hamon to'liq tinchimagan. Hujumlar bo'lib turadi. Ayrimlarni bu yerda yashirin faol IŞİD uyushtirgan aytiladi. Shunday holatda Afg'onistonga umid tikayotgan O'zbekiston ulkan tavakkal qilmayaptimi? Litiy, oltin ishlab chiqarishga sarmoyalar kiritilgan. Juda katta neft gaz konlarini o'zlashtirish boshlanyapti. Demak, xalqaro korporatsiyalar agar sarmoya kiritib, intilishni boshlasa agar, ular tinchligini ham ta'minlaydi. O'zbekiston endi kech qolmaslik kerak bu narsalardan. O'sha temir yo'l qurilishida ham ishtirok etishimiz kerak, gaz quvurlarini qurishda ham ishtirok etish kerak. Keyin afg'on yoshlarini, ayniqsa Afg'onistonda 2.5 million o'zbek millatdoshlarimiz yashaydi. Ularni o'qitish kerak. O'sha Termizda yaxshi universitetda joylar ochib, xalqaro programmalar qilib o'qitaverish kerak millat tilini yo'qotmaslik uchun. Va har tomonlama rivojlantirish urushni oldini oladi. Biroq Taliban Afg'onistonda qurgan hukumatni hali dunyo tan olmadi. Ularning xotin-qizlar huquqlarini keskin cheklayotgani ham xalqaro tanqidlarga tutiladi. Afg'onistonlik o'zbek ziyolilari ikki mamlakat o'rtasidagi o'zaro ehtiyoj va munosabatlar zaruratini tan oladilar. O'zbekiston bilan Afg'oniston orasida chegara mushkuli bo'lmagan balki ko'p kam mamlakatlardan bittasi bu yozdan ham do'stona bir munosabat qurib kelgan. Afg'oniston uchun O'zbekiston O'rta Osiyoga iqtisodiy lihozdan agar qarasak, o'zi O'rta Osiyoga ochilgan bir darvoza shakliga tahlil qilish mumkin. Va bu lihozdan qaraganimizga O'zbekiston bilan Afg'oniston xonaxo mushtarak ba'zi manfaatlarga ega. Biroq suhbatdoshimizga ko'ra, O'zbekiston bugun Taliban bilan muloqot jarayonida o'ta ehtiyot bo'lishi zarur. Taliban ishonarli bir harakatdek, bir tizimdek ko'rilmaydi xonaxo. Bu lahozdan Taliban bilan ishlash O'zbekistonni qancha manfaatiga yoki qancha zarariga ta'rif qilish kerak. Maxsusan bangvor moddalar va xalqaro terror tarmog'i xususiga mushtarak maqtai ishlar bo'lish mumkin, ammo uzun va'dada, ya'ni uzun muddatda fikr etamanki, Taliban bilan ishlash o'sha otashni, shu qo'g'ni qolga olishga o'xshaydi, ki haqiqatan bu ham ko'p xatarnok deb fikr qilaman uzun muddatda. Ammo boshqa fikrlarga ko'ra, Afg'oniston bilan mavjud hozirgi muloqot va aloqalar Markaziy Osiyo, xususan O'zbekiston tanlagan eng maqbul yo'nalishdir. 20 yillik urush bu yerda Talibonni juda ham qudratli bir harakatga, kuchga aylantirib yubordi. U yerdagi katta etnik guruhlardan bittasi bu o'zbeklar va shuning uchun Taliban O'zbekiston bilan ijobiy munosabatlar bo'lishdan manfaatdor, chunki O'zbekiston bir o'rta muvozanatni ushlagan, diplomatik demak aloqalarni yo'lga qo'ygan davlat hisoblanadi. Ikkinchidan, O'zbekiston transport logistika nuqtai nazaridan faqat shimoliy davlatlarning monopoliyasiga tushib qolgan, ya'ni bizga kelayotgan mahsulotlarning barchasi faqat Rossiya orqali keladi. Mana O'zbekiston ayni vaqtda bir vaqtning o'zida kamida 3 ta muqobil temir yo'l transportini yaratish va Rossiya monopoliyasidan chiqishdan manfaatdor. Bittasi Qirg'iziston orqali Xitoy, ikkinchisi Afg'oniston orqali Pokistonga va Hind okeaniga chiqish va uchinchisi bu g'arbiy yo'l, ya'ni Turkmaniston yoki Qozog'iston orqali bir tomondan Erondan, ikkinchisi Kavkaz orqali Turkiyaga chiqish. O'zbekistonning Toshkentning, rasmiy Toshkentning asosiy pozitsiyasi Talibonni u yerdagi yangi hokimiyatni transformatsiya qilish.
Ya'ni uni mas'ul siyosiy ishtirokchiga, siyosiy kuchga aylantirish. Mas'ul degani jamiyatning ehtiyojlarini ta'minlab bersin, inklyuziv hokimiyat qursin, ayollar qizlarning ta'lim olishini ta'minlasin, ya'ni barcha millatlarning manfaatini o'zida mujassam qiluvchi hokimiyat hukumat shakllantirsin. Bu O'zbekistonning pozitsiyasi, bu qolgan davlatlarning pozitsiyasi. Faqat O'zbekiston bu pozitsiyani bosim qilish, tahdid qilish orqali emas, ular bilan muloqot qilish orqali o'sha pozitsiyani singdirmoqchi xolos. Umidlar va xavotirlar qanday bo'lmasin, har ikki tarafdan afg'onlar va o'zbeklar o'zaro yaqinlashishga, birga ishlashga intilmoqdalar. Termizdagi mana bu restoranni 3 yil oldin kobullik yosh tadbirkor ochgan. Men O'zbekistonga nima olib kelganini bilish uchun uning restoraniga bordim. Afg'onistonga men birinchi vaqtimizga akalarim bilan mobil magazinga ishlaganman. Keyin katta akam sherga ishga boshladi. Keyin chaqirdi, keling O'zbekistonga. Shu yerda bitta muammo bo'ldi. Bu nishta o'g'ri keldi menga avtomas bilan urdi. Shu uchun ham IT security sherga yaxshi emas. Siz keling. Shu yerda odam kerak menga. Keyin sherga keldi. Sayohatga keladi boshqa xalq, Amerikaga keladi, nima, boshqa mamlakatlarga keladi. To'g'ri tarjimonlar bor, sherga olib keladi. Chunki shunaqa restoran boshqa Termiz shahriga yo'q. Hozir ham yangi davlatimiz kelgan, Imorat Islomiy, shular ham ozgina farq qilgan, oxirda bo'lgan ishlar. Chunki iqtisodi xalq ham yaxshi emas hozir. Afg'onistonga banklar yopiq. Shu uchun hammaga biznes hozir qiyin. Yashash qiyin Afg'onistonga. O'zim borganman 2 oy oldin, ko'rdim, rostdan ham yashash qiyin bo'lgan. Xalqga hamma narsa prezident vaqtiki aytdi, mana bu bizneslarga chaqirdi, keling sherga biznes qiling. Hozir qaraysiz, mana bu Termiz shahriga ko'p narsa, masalan, domlar bor, restoran bor, nechta restoran, mana bu yaxshi restoranlar, ikkita restoran bor Termiz shahriga, shu bitta diplomat, bittasi bist restoran. Shu ikkita restoran afg'onlarniki. Yana domlarga aytasiz, chiroyli domga topasiz, bittasi mana shu Dream House, shu ham afg'onlarniki. Shu hozir o'zimizda davlatimizga amniyat security yo'q. Shu uchun biz boramiz boshqa mamlakatlarga. Shu majburmiz. Agar o'zimiz mamlakatimizga nima security bo'lsa, biz hech qachon boshqa mamlakatga bormaymiz. Biz rahmat aytamiz, shu O'zbekistonga xudoga shukr yaxshi xalq bor, yaxshi madaniyat bor, yaxshi farhang bor, yaxshi davlat bor. Shu sharoitga beradi bizga, biz mamlakatimizga, Afg'onistonga farq qila olmaymiz. Mana biron kishi so'rayapti, men aytaman, men o'zbekistonlikman. Chunki sherga yashayman, 2 yil bo'ldi, bir kishi farq qilmadi. Siz afg'onsiz yo shunaqa, biz o'zim ham farq qilmayman. Biz rozimiz, mana O'zbekistonga keldik va ishga boshladik. Biz shunaqa fikr qilamiz, mana yana agar men masalan boshqa ishga masalan boshlayim, shu O'zbekistonga boshlayman. Boshqa mamlakatga bormayman. Chunki masalan Afg'oniston farhangi, sherga farhangi, madaniyati ozgina farq qilyapti, ko'p farq qilmayapti. Xudoga shukr, musulmonlarimiz ko'p. Shu davlat, yaxshi davlat hurmat qiladi bizga. Biz ham hurmat qilamiz ularga. Chunki agar boshqa ishga masalan boshlasam, O'zbekistonga boshlayman. Termiz qadimdan madaniyatlar uchrashgan, mintaqalar tutashgan go'sha bo'lgan. Biroq so'nggi asr davomida Amudaryo bo'ylab o'rtadagi chegaraning qarib yopib qolishi birodar xalqlarni ajratgan. Bu yerlarni o'ta ovloq manzarga aylantirgan. Endi esa mavjud muammo va qiyinchiliklarga qaramay, o'zbeklar va afg'onlar bu holatni o'zgartirmoqchilar.